ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video tasvir yuzasidan ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining telegramdagi rasmiy sahifasida ma'lumot berildi ma'lum bo'lishicha 2024 yil 9 yanvar kuni soat 20:30 larda namangan viloyatining pop tumani hududidan o'tuvchi a 373 avtomobil yo'lining 225 kilometrida vodiy toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan yuk avtomobili haydovchisi tezlikni oshirganligi sababli rul boshqaruvini yo'qotgan va yo'lni ikkiga ajratib turuvchi temir to'siqqa urilib ag'darilgan yo'l transport hodisasi natijasida avtomobilda yong'in yuzaga kelgan yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan hodisa natijasida avtotransport haydovchisi va yo'lovchisi olgan tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan hozirda ushbu avtohalokat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda